Başladık. Gruzyonlu gazellerden akeler 2008 yıl gazelimiz. Nema motor, sotka plitka? Plitka. Plitka motor. Harajat yok mu? 80 tur. Zillerden başladık akeler. Yana bitta zilimiz var. Bunisi. Hop, tippas shtorkli ekan buni ham. Zillerden devam edelim. 84 yıl zil. Katta başladık. Katta maşinlerden akeler. Isuzu suragallarga 2007 miydi? 2007 yıl Isuzu akeler. Ana ko'ringlar mashinani. Hop, aka bu nima motor? O'ziningimi? Biz UAZ kurmadim deganlarga 93305-0030 ga telefon qilasizlar. Aka, nech bildingiz buni? 95-91. 91-yil. Gaz 50-lardan davom etamiz. 91-yil. Samas olmi yo? Samas. Voy, Samas olay ekan bu akalar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hammaga. Hurmatli obunachilar, yana Ozod Nurbekov sizlar bilan aloqada. Xudo xolisa, yana sizlarga video qilib berish uchun keldik. Jizzax Osiyo mashina bozoridan bugungi chizqamiz 8-sentyabr 2024-yil. Jizzax Osiyo mashina bozoridan xudo xolisa sizlarga video qilib berish harakat qilamiz. Xo'p, hurmat. Hozir akajon 1 minut. Xo'p, akalar, YouTube'imiz, kanalimiz o'zaro blokda. Videoni qo'yaveramiz, videodan muammo yo'q, videoni sizlar ko'raverasizlar bemalol. Bizda ichkarida nastroykalarimizda muammo bor, YouTube bizni tekshiryapti. Nima emishki, YouTube Ozodjon sizni o'zingiz video qilmayapsiz ukajon, siz birovlarning videosidan o'g'irlayapsiz yoki birovlarning videosini qilyapsiz degan shubha ostida ekan. Endi menimcha kompyuter qilsa kerak uni. Endi u biz ularga anodaqa tashlaymiz. Apellyatsiya tashlaymiz, xudo xolisa ular ko'rib chiqadi. Apellyatsiyada sizlarga yordamlaring kerak bo'ladi, xudo xolisa. Maksimalning like bosinglar akalar, iloji boricha kommentariyaga kirib, sabrlaring chidagancha, vaqtlaring yetgancha like bosasizlarmi, olovcha bosasizlarmi, nima deb yozasizlarmi, bitta harf yozib qo'ysalaringiz biz xursand bo'lamiz, xudo xolisa. YouTube'da ishontiringlar, shu kitobi biz o'zimiz shu videoni qilyapmiz. Bitta ko'rib chiqadi YouTube bizda bir 14 kun, 15 kunlar vaqt ketadi deyishgan, balkim undan o'shar, balkim undan kam bo'lar, xudo xolisa. Sizlarda podeshkalaringda o'shandan chiqib olishda harakatida biz, xudo xolisa. Podeshka qilasizlar, xudo xolisa sizlarga bugun yana videoni qilib berishga harakat qilamiz. Hammaga tushuntiraldim, orasida yana o'zimni ko'rsatib ketsam, hadab o'zini ko'rsatdi demanglar. Ana shu video proverka qiladi, o'shaning uchun o'zimizni orasida yana ko'rsatib turishga harakat qilamiz. Har doimgidek aytganimizdek, sizlardan podeshka bitta laykchani bosasizlar. Musofirda yurgan aka-ukalar yozyapti, ukajon seni Moskvadan ko'ryapmiz, Turkiyadan, Koreyadan deb yozayotgan aka-ukalarimiz bor ekan. Ularga ham rahmat takam, Xitoydan ko'ryapman ukajon seni dedi. Xursandmiz xudo xolisa. Sizlarda ko'ngillaringdan yaxshi-yaxshi joylayotgan bo'lsangiz, xursandmiz. Sizlar zakaz qilgan zakazga moshinadan xudo xolisa qilib beramiz. Nexia 06 lardan o'tgan safar bo'lmadi, 06 katta moshinadan xudo xolisa qilib berish harakat qilamiz. Biz videoni boshladik, sizlarda vaqtlarni bo'lmaymiz. Boshladik. Katta moshinalardan akalar, Isuzu so'raganlarga 2007 miydi? 2007 yil Isuzu akalar. Ana ko'ringlar mashinani. Xo'p, aka bu nima motor? O'zinikimi? Gruzovoy motor. Xo'p, ramasi butunmi? Butun. Zadniy emas, xadovoy, padovoy chiqanaqda joyda shu yo'qmi? Shu yo'q. Probeglari qancha bo'lgan? 340 000. Bemalol dokumentida muammosi yo'q. Toshkent, Samarqand, Rossiya desam ketaverasiz. Yashang aka, balonlar Yevro balon ekan-a? Yevro balonlar. Balonlar hali yaxshi ancha. Ko'ringlar, yangi. Xo'p, nechta aka mitani? 5ta. Bo'g'osi uzun aska nechchi? 540 000 nechchi edi? Nechchi bularni? 520. Ramalari yaxshimi aka? Singan, pingan, yorilgan joylari yo'q-a? Yashang. Yo'l qoidasi umr foydasi. Akalar, yo'lda yurayotganlar ehtiyot bo'lasizlar, yo'lga qarab-qarab qo'yasizlar. Xo'p, yo'lda ko'rib ketayotganlar, akalar, sal xushyorlikni oshirasizlar. Biz ham endi ko'p ko'chada yuramiz, avariyalarni ko'rib sal insamiz qotib qoldi biz ham. Shuning uchun ma'zur tutasizlar. Avariya bo'lmasin akalar, ko'zga qarab-qarab yo'lda yurayotganlar haydavorasizlar. Xo'sh, salonlarga o'tamiz. Ana salonlari, ko'ringlar, mana super salon qilingan mashinamiz. Oynali elektronni. Aka, narxini qancha aytamiz buni? 21 000. 21 000 kami bo'ladimi? Bo'ladi. 21 000 kami bor, yurib turibdi motorlarda shu yo'q. Bir marta bo'lsa motor ochdingizmi? Yo'q, motor menga kelgandan beri ochgan. Ha, sizga kelgandan beri hali ochilgan yo'q. Yashang. 21 000 dedingizmi? 21 000 kami bor. Qayerda mashinasiz? Jizzaxda mashinasi. Jizzax yo'ylmaylik akalar mashinasi. Xo'sh, yurish turishda hech qanday joyda xarajat yo'q. Faqat naqdga o'ynaymizmi, nima qilamiz? Barter bo'lsachi? Yo'q, barterga ham ko'n yo'q. Bo'lib berishga bulardan pulni misolchi qarang, yo'q, eshitib turing. Shoshmang, yo'q deyishga shoshmang, hech qachon. Bo'lib berishga bir oy ichida pulni qilib beradi. Misolchun boshidan 10 000 chiqadimi, 15 000 chiqadimi? Barda kimdir yuzda turadi-ku. Bo'ladi-ku, uni sun kelishamizmi? Yetmay qolganiga? Bo'ladi. Nomingiz shumi? Xo'p, 94 196 05 58 mi?
Xo'p, qaytarib o'tamiz nomerni akalarni. Xo'p, 94 196 05 58 nomerlarga bexijorat aloqaga chiqarasizlar. Boshladik. Gurjonning gazellaridan akalar 2008-yil gazelimiz. Nima motor? Sotka plitka? Plitka. Plitka motor. Xarajat yo'qmi? Zadni emas, xadavoy, padavoy, ramalar hammasi siz joy-joyda. Akalar o'zroq uyalyaptilar. Ko'jon bizni videoga olmay qo'yaverdi. Lekin mashinani videoga olishing kerak dedilar. Ko'raveramiz qani. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir aka gazda, benzinda yuradi. Ko'rasizlar, bular tentkanmi-kan dokumenti? Balonlarni ko'ringlar. Ramalari butun. Gazda plus benzinda yuradi mashinamiz. Xo'sh, aka shunday o'tiraveringmi hozir? 1 minut o'tiraving. Xo'p, ana ko'ringlar salonda. Hamma narsasi bor, joyida ishlab turibdi aka. Narx qancha aytamiz? Narxi 100 million maka narxi? Kami bormi? 100 million kami bor. Nomerlar shu shumi? Xo'p, 90li 515 5111 95li 442 57 57 ga aloqaga chiqarasizlar. Davom etamiz. Dokumentda yili 0 akalar. Xato xolisa mana shu zilladan boshlaymiz. Aka samosval, ha? Samosval. Yili 0 dedik. Ramada, xadavoyda, motorda, motor qanaqa? Motor zil. Zadnimozchi. Zadnimoz zil 200. Zadnimoz zil kichkina. Xo'p, korobka yo'q. Rama butunmi? Xo'p, akalar rasxoti yo'q, xudo xolisa shunday olib minnasizlar debdilar aka. Yana ko'raylik qani balonlarni. Balonlar ozroqgina o'zi yetib qolganga o'sha ko'rinibdi. Aka bu balon hali yurib beradimi? Bir sezon yuradimi? Xo'p, bir sezon hali yurib beradi debdilar aka. Orqa tarafdan ko'rdilaring. Vaqtini tezlashtiramiz xudo xolasa. O'chirasizmi degan? Chiqardim, ochib qo'ying. Xo'sh, ana bu salonlari. Ziz uragan obunachilarimizga. Katta aka, nima qilamiz? Narxini nechib aytamiz? 85 ta. 85 million kami bo'ladimi? Ha, bo'ladi. 85 million kami bor, kelishayotgan joyi bor. Qayerda mashinasi katta aka? Dashtobod. Dashtobod. Jizzax zomin Dashtobodli akalarning mashinasi. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar. Nechib qildi bozor? So'radimi? 8 qildi. Bozor so'radimi? 78 so'radim. 85 dedingizmi? Bermadingizmi? Nechib beramiz bo'l? Shunaqa 80 bo'lsa beraman. 80 taqilgani. 80 millionga bo'lsa ish bitadi. Nomeringiz? 94 578 38 68 ga telefon qilaverasizlar. Davom et. Nechi? 2006. 2006-yil gazellardan boshlaymiz akalar. Yana bitta gazelimiz bu Gurjonni. Mana shu yerda ko'ringlar, qo'ldan kelgancha vaqtimiz yetgancha sizlarga yana video qilib beramiz. Xo'p, aka, turi 20 uzunlik. Kuba, nechki bo'lyapsiz? Yuk. Kuba. Qalasin Kubasini? Yo, endi o'zimiz 3 tonna, 3,5 tonnagacha. Ha, bo'l, Kubasini bilmaysizmi hech? Xo'p, Kubasini Toshkentga qatnagan Kuba akalar bilan Gurjonni yugurt ekanlar. Xo'p, akalar 3 tonna, 3,5 tonnagacha yuk olaman dedilar. Rama butunmi? Rama butun. Rama butun. Zadni emas ovoz yo'qmi? Yo'q, korobka zadni emas. Korobka zadni emas, yaxshi. Motor nima? Sotka plitka? Sotka. Sotka motorlarda, yaxshi aka, gap yo'q. Balonlarni ko'ringlar, balonlar yangi turibdi. Euro 6 ta diskasi bilan. Yashin, lassa balonlardan taqqanman ko'jon debdilar. Xo'sh, orqa tarafdan ham bitta ko'rdilaring, saloniga o'tamiz xudo xolasa. Ana mashinamiz saloni. Aka, narxini ayting. Narxini 10 ming kelishtirib beramiz. 10 ming kami bora, laboynamizga tosh tiyibdi akalar, ana shu laboyni ko'ringlar. Tosh tiygan laboyni almashtirsalaringiz ham bo'laveradi. Bitta laboy bor, ayba. Aha. 10 ming kami bor. Nima qilamiz? Faqat naqdiga beramizmi yo bo'lib berishgan bo'laveradimi? Bank ham qilib beraveramiz. Aha. Naqdga iloji bo'lsa? Xo'p, iloji bo'lsa naqdga o'yinoramiz debdilar akam. Nomeringiz? 93. 93. 825. 825. 1050. 1050 ga aloqaga chiqarasizlar, aka. 84 zillardan boshladik akalar. Yana bitta zilimiz bor. Bunisi, xo'p, tippas shtorkli ekan buni ham. Zillardan davom etamiz. 84-yil zil. Katta aka, nima bo'lyapti? Tippas bu shtorkli mi, tortilayotgandanmi? Tentlimi? Ha, xo'p, tentli ekan akalar. Ozroq biz adashdik, tentli. Nima, zil motormi? Zil Uralmi? Uralski motor. Xo'p, zadni emaslarchi? Las. Las. Ramalari butunmi? Hamma joyi butun. Nechta tonna bu? Nechta uzunasiga nechchi bu? 5,5 metr. Nechta tonnagacha yuk olyapti? Xo'p, 10 tonnagacha yuk olyaptilar ekan. Tushunarli. Balonlar yangi ekan, ha? Balonlar hali yaxshi. Ichkarisidagi sal lissiy ekan akalar. Xo'sh, mana bu oldi balonlari. Mana bu salonlari.
Narx qancha ekan, katta aka? 130 million. Kami bormi? 130 million kami bor. Nech pul qildi bozor? Kimni so'radim? 100 qildi. 100 qildi, tindim. Bermadingiz. Chama qancha? Ko'ramiz. Ko'ramiz, ha? Xo'p, nomeringiz? Reklamada tovar 94. 192. 85. 47 ga telefon qila olasizlar. Zil so'ragan akalarga. 91-yil. 91-yil. Gaz 50 lardan davom etamiz. 91-yil. Samosvalmi yo? Voy, samosvali ekan bu akalar. 93 midi? 91. 91-yil. Motorlarda shu yo'qmi? Yo'q. O'zini motorimi? O'zini motori. O'zini motori. Hamma butunmi? Ramada yorilgan joy bor, yamalgan. Ramada yorilgan, yamalgani bor. Xudo xolos yaxshi turibdi menisi. Ana ko'tarayotgan nimani aka? Zil silindr. Zil silindr, ha? Yashang. Xo'p, zil silindrlar bosilgan. Resor pisor dabavka bo'lganmi? Resorlarga dabavka bo'lgan. Gazvonlar zavodi. Zadnimo savoz yo'qmidi? Zadnimo kardan hech joyda ovoz yo'q. Aha, bo'ldi. Kardan zadnimo savoz yo'q. Mana kartochka balonlarni ko'rasizlar. Hammasi bir xilmi balonlar? Yo'q, bu taraf yangi-ku. Xo'p, mana qaranglar, bu taraf ikkitasi yangi ekan, aka. Qolganlari hammasi bir xil holatda. Amma aka, nech tonnagacha ko'taryapti yuk? Nech tonnagacha yuk og'daryapsiz? Og'darish. 7-8 tonna. 7-8 tonnagacha yuk og'daryapman, debdilar amma akam. Xo'p, narxi qancha? 70 million kami bo'ladimi? 70 million kami bor. Oxirimi? Yo 70 dan ham o'tamizmi? O'tamiz. 70 dan ham o'tamiz. Nomeringiz? 99. 590. 34 47, ha? 34 47 ga telefon qilasiz. Qayerda mashinasi bu? Jizzax Ravat. Jizzax Ravat lekin mashinasi. Davom etamiz, xudo xolasa. Xo'p, davom etamiz. 68-yil gaz 53 samosvalimi bu ham? Xo'p, samosval, samosval deymiz, selxoz deymiz buni shuni. Farqi yo'q, ha? Xo'p, samosval akala. Nima motor aka? O'ziniki. Zadnimo savoz yo'qmi? Korobka, xadovoy, motor, anaqa ramalar hammasi joy-joyda. Yashang. Bu balonlar nima debdi? Yangi ekan, o'rtacha ekan akala, o'rta ekan baloni, kartochka balonimiz. Orqa taraf nisbatan ancha yangi ekan. Yashanglar, akalar, gapimizdan ozroq adashyapmiz, ma'zur tutasizlar. Aka, bu uzani qildirganmisiz samosvalni? Nima silindr qo'yilgan? O'ziniki. Xo'p, narxi qancha ekan aka? 80 million. Kam bo'ladimi? Ozmos. Ozmos kam bo'ladi. Qayerda mashinasi? Jizzax Ravat Ardashxonda mashinasi. Xo'p, mahallada, bozordan nech pul qildingiz, nech pulga bermadingiz? Qancha qildi? Ayti, olmuş qildim, olmuş bish qildim, bermaganingiz aytavering. 70. Siz nech pul deyapsiz o'zi? 80. Xo'p, 70 millionga berilmayapti akalar. Kimga qiziq bo'lsa, akam bilan bir telefonda gaplashib ko'rasizlar. Nomeringiz? 93 533 5990 ga aloqaga chiqarasizlar. Davom etamiz. Yana bitta gazelichimiz bor ekan. Akalar, bunisi lekin sal boshqacha. Boshqalarga qaraganda. Xo'p, 83-yil gaz 53 samosvali bor ekan. Kuzovlari ancha yaxshi ekan. Aka, motori nima deydi buni? O'zinikimi? O'ziniki. O'ziniki. Ana bunaqasi yo'qmi? Muammosi yo'qmi? Zadnimoschi. 6 ishlab turibdi. Zadnimos? Zadnimos 41-talik. 41-talik. Xo'p, ovoz yo'qmi? Rama butunmi? Tiptini hamma. Bo'ldi, tiptini hamma. Endi aka, so'rab o'tish vazifamiz aka. Ana ko'rayotgan odamlar ham, "Ukajon, mana seni so'ramayapsan" deydi. Shuning uchun. Xo'p, kartochka balon akalar, motorlar ishlab turibdi akam, gaplarni ham eshitdilaring, oldilar, orqa taraflar Yevro balonda turibdi. Ana orqa tarafdan ko'rinishi. Motorlarda ham ishlasizlar, ishlab turgan akalar. Xudo xolasa mashinamiz biz rasxod shunday olib minaverasizlar. Aka, narxi nima deyapsiz? Narxi. Narxi nima deysiz? Narxi 8 ming deyapsiz keyin. 8 ming kami bo'ladimi? 8 ming kami bor. Qayerda mashinasi edi aka? Jizzax Do'stlik. Jizzax Do'stlik deb mashinasi. Xo'p, nima qilasiz? Faqat naqdiga o'ynaymizmi? Mabodo barter marter yoki bo'lib berishga nasiya savdo. Ozgina yetmay qolsin, barter. Yetmay qolganiga kichkin imkon bo'ladi. Faqat naqdiga iloji borcha. Iloji borcha naqdiga. Akalar, kimga qiziq bo'lsa telefon qila olasizlar akaga. Nomeringiz? 94. 93.
286. 74-87. 74-87 galoq kech qolasiz. Aka, 87-yilgi yozilguchimiz bor ekan, akalar, yana bitta. Bunisini ham videoga olib beraylik, xudo xolasa. Bir sizlarga yaxshiroq video bo'ladi deb o'ylaymiz. Bu ham sammasi olim, akalar. Voy, bitta ekan, ana ekan degan yozilguch, ana barta voy. Xo'sh, aka, nima bo'libdi? Motorlarda shi yo'qmi? Yo, motorlar. Hadavoy, padavoy, zadniy mos deganda. Hadavoyda shi bor. Xo'p, zadniy mosda ovoz yo'qmi? Yo'q. Yashin. Balonlar kartochka balon ekan hammasi. Hammasi kartochka balon. Aka, ramasi butun-a? Ramasi butun. Ko'ringlar balonlarni ham, orqa balonlar hali menimcha bir yillar yurib yursa kerak, bemalol. Aka, silindr nimaniki? Ko'tarib berayotgan silindri. Anasını bilmiyorsunuz. Hop. Kança buldu mu organizge? Kança ne bilir mi nasılsınız? 2 yıl buldu. 2 yıldan beri biz mi nasılsınız? Zavatsky balonlarını kur orası da. Ana bu salonları. Ya bugün kuyuş oman kızdır hep de. Bitlerim kuyup oldu mu diyeyim mi? Açış bit hep de. Hoş. Ake ne mi buldun? Hiç bildiğimiz bunu. 70 milyon yapmış. 70 milyon kamı buladı mı? Buladı. 70 milyon kamı var. Kamı var. Utu bilirken cöve buladı. Kayırda mı hoşuna sıkıttı ki? Cizzak. Cizzak şakardık mı? Evet. Cizzak şakardı mı hoşuna sıkıttı. Nima bo'ldi? Qancha qildi bozor? Nech pulga bermadingiz? 55 million. 55 milliondan haqtiga. Siz 70 dedingizmi? Ozroq bor ekan darada chama. Xo'p, mabodoga bo'lib berishga yoki barter-marterga imkon bo'ladimi? Bo'ladi, endi hozirgina yetmay qolgan. Yetmay qolganiga kutishga bo'ladi. Akalar, yetmay qolganiga kutishga imkon bo'ladi, faqat naqdiga. Ayoli qaranglar. Changini qaranglar. Voy dot, voy dot. Akalar, bitta shu like to'lish uchun shuncha qidirib yuribmiz. Sizlar uchun bo'ladi. Xudo xolasa berganimcha deymiz. Nomeringiz? 97. 038. 0870. 070 aloqa chiqarasizlar. Davom etamiz. 72-yil zilimiz bor ekan. Akalar, zilladan davom etyapmiz. Bitta-bitta laykchani bosib qo'yasizlar. Laykchani bosishni unutmanglar. Aka, jaluziyli ekan-a? Xo'sh. Oldi radiator jaluziyli. Qizimaydi deyaptilar akam. Motor nima motor? Zil motor. Zadniy mos. O'ziniki. O'ziniki. Korobka parobka emas, o'ziniki. Xo'p. Qarang, tenkada kimdi bo'lgan? Ramasi butunmi? Yo'q, trishenasi. Trishenasi bor. Bo'ldi. Zadniy mosda muhim ovoz yo'q-a? Xo'p, akalar, trishenya bor ekan. Nima bo'ldi? Svarka forka qilinganmi avtogin? Xo'p, qilingan. Muammosi yo'q xudo xolasa. Mana berimi? Xo'p, mana shu trishenasi bor ekan. Radiatorda dabovka urilgan akalar. Usilini qilingan. Xo'p, balonni ko'ringlar, mana balonlarimiz ozroqgina yetib kelib qopti bittasi. Yevro balonlar akalar. Ana orqadan ko'rinishi. Videoni akalar 8 sentyabr 2024-yil olyapmiz. Endi qachonga chisoga chiqaramiz bilmadim. Xudo xohlasa sizlarga bir yoqadigan video qilib berishga harakat qilamiz. Xo'p, muzikani o'chirib qo'yamiz. Ana shu salonlari. Aka, narx qancha ekan? Narx ham aka? Qancha narx? 80 million aytilyapti. 80 million kami bor-a? 80 million kami bor, kelish ekan joyi bo'ladi xudo xohlasa. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar. Bozor nech pul qildi? Bozor 70 qildi. 70 naqdiga? Yo'q. Nasiyasimidi? Nasiyasi. Sizga nima bo'ladi? Faqat naqdiga kerakmi? Naqdiga. Qayerda mashinasi? Shu Jizzax. Jizzaxda mashinasi. Jizzax zominda mashinasi. Nechiniki? 500 mi? 500. 500. Anova kur anaqa tarafmidi? Aha, charchamaydi. Nomeringiz? 93-lik. 93. 306. 307-24. 37-24. 24-ga aloqaga chiqarasizlar. Aka. Davom etamiz zillardan. Bartovoy zil o'zimizni ravatni press shakladi mashinasi, to'g'rimi? Yo, zominmi? Ravatli akalar, tavakkal etamanda chunki ravatda ko'proq bo'ladi. Bunaqa press tashayotgan akalar. Taniganlar bormi akalar obunachilarimizdan? Bitta-bitta laykchani bosasiz sizlarga. Legenda. Xo'p. Yili necha dedingiz? 77. Motorlarda shu yo'qmi? Yo'q. Hadavoy, padavoy, hammasi joy-joyda. Nima motor? Zil motorim bo'ladi? Uralski motor. Voy, voy, voy. Zadniy mosda ovoz yo'q. Korobkalar butun. Qachon bo'lsiz zadniy mosda? Bir oy bo'lgan. Qanchaga tushdi? 3 millionga. Akalar, zadniy mos qanchaga topsam bo'ladi yurganlarga? Aka, 3 millionga qo'ydi tirtdilar. Xo'sh, balonlarga o'tamiz. Orqa taraf yevro balon. Ana bu orqa tarafdan ko'rinishi. Akam aytibdilar, mana legenda desa ko'plar taniydi debdilar. Ravatda. Xudo xolasa tanishlar bo'lsa, akam tanikkanlar bo'lsa, bitta laykchani bosib qo'yasiz aytgandek. Xo'p, mana bu salonlarimiz. Kolonka deysizmi, magnitofon deysizmi, salonni o'zlaringiz mana ko'rib baho beraverasizlar. Menimcha salonlari ham anchagina yaxshi turibdi. Xo'p, aka, nima qilamiz? Nech pul aytamiz buni? 85 so'radi bizga. Naqdiga. 85 million so'm naqdiga. Kelishib berayotgan joyi bor. Mobodo, barter, bo'lib berish. Nimaga barter qilamiz? Nimaga bo'lib? Qanaqa mashina? Nexia 1, Nexia 2, Jiguli,
Daiwa. Daiwa mashinalari masala akala barterga masalasiga kelishamiz, gaplashamiz debdilar. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar. Xo'p, bo'lib berishga nima deymiz? Misol uchun 50 million berar yoki boshidan 20 million berar, variantiga ham bo'ladi. Variantga sizlarning akala variantga ham bo'lib beraveradi, gaplashaveramiz debdilar. Nomeringiz? 93 185 33 32 ga telefon qila olasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsa. 2004. Qamadimi hali hech kim? Voy, akalar, bu o'tgan safar ham videoga olgan biz buni. Ko'ringlar, bu safar ham bitta videoga chiqaraylar. Anchadan beri bu sotilmay turibdi. Yil nechi edi? 2004 yil gazelimiz. Uzunasi nechi edi buni? 6 metr. Ramalari butunmidi? Zadni emas, padni emas chiqqan joyda shu yo'q. Muammosi yo'q-da. Yashar aka jonim. Xo'p, balonlarni ko'ringlar. Yevro balonlar. Isuzu balonlardan bosishibdi. Xo'p, tentga dokumentlaridan bor. Dokumentlarda hech qanaqa joyda muammosi yo'q debdilar egalari. Bu mitani nechta edi mana gaz baloni? 4 ta. Dadalar tashib ketdimi yana? Xo'p, mana yana o'g'illari savdoga chiqqan akalar, o'sha bola. Xo'p, mana salonni ham ko'rdilar. Narxi qancha deb turdilar? 100 million. O'tgan safar necha million aytdilar? Shu bu narxi? Qancha tushirdilar? 10 million tashladilar. Xo'p, 110 million, 120 million aytishgan ekan oldin, hozir endi mana 110 millionga tushibdi. Xo'p, kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar, gaplashinglar. Bozor keldimi? Kimni so'radim? Kimni so'radim? Hozir aka. Kimni so'radim? Hech kim so'ramadim bugun. Qani, bari bo'sh bo'la yaxshi akalar, to'g'risini aytib qo'yadi. Xo'p, nima qilamiz? Qanchaga beramiz ekan? Qanchaga bersin dedilar. 100 million. Tanda 100 millionga. Xo'p, akalar, oxiri 100 millionga shibitadi debdilar. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilib gaplashib ko'rasizlar. Nomer 93 288 07 59 ga aloqaga chiqarasizlar. Umidamiz zillardan akalar, bu oxirgi videomiz bo'ladi. Katta mashinalardan xudo xolisa bugun tugatamiz bu videolarni. UAZ bu UAZ so'raganlar bo'ldi. UAZlardan aka chiqsa olib ketamiz xudo xolisa. Avvalasi qolmadi. 83 83. Nima motor aka bu? Ural zil. Zil motor. Zil motor ha? Xo'p, motorlarda shu yo'qmi? Yo'q. Xadovoy, padovoy hammasi yaxshi, ha? Yashin. Ramalari butunmi aka? Ishda yurgan mashina, ramasi javob. Ramasi javob. Nima aka, qayerda mashinasi bor? Ravatnikimi? Yo zominmi? Qayerdagi edi hoj aka? Zarbdor 4-inchi sap qo'ydi. U anovi tirsatganmidi? O'sha atrofmidi? Shu. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Zarbdor 13 ta bu tarafida. Tushundim, bo'ldi. Betonkadan o'tgandan keyin. Xo'sh, latkasi bormi aka? Latkasi bor ekan. Ramalar butuni? O'sha latkasi bitta. Ana nima bo'lgan? Risor-pisor qo'shganmisiz? Risorlar qo'shilgan. Balonlarni ham ko'ringlar. Xo'p. Aka mana salonda yotibdilar aka, o videoga olmaymiz. Bo'ldi aka, o'tiring. Narxi qancha aytamiz aka? 60 deyapsiz. 60 million kami bo'ladimi? Ha, kami. 60 million kami bor. Yurib turibdi, xudo xolasa. Yurib turgan mashina. Aha. Motor nuldan bo'lganmi? Ha, motor yangi. Xo'p, motorlar nuldan bo'lgan, ana obkatkadan endi chiqqan debdilar aka. Xo'p, nech pul qildi bozor so'ram kimdir? Bozor shu so'radi, faqat so'rab ketdi aka. Ha, faqat so'rab ketayotganlar, ha? Ha, akalar kimga qiziq bo'lsa bir telefon qilib gaplashib ko'rasiz aka bilan. Nomeringiz? Bo'lsa aka 50 lar atrofida bitib qoladi. Ha, bo'lsa 50 larga bitadi. Nomeringiz? 93 lik. 93 729 729 3098 3098 ga aloqaga chiqarasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin. Chachami. Savob bo'ling. Xo'p, hurmatli obunachilar, nasib bo'lsa bugungi videolar tugatamiz. Katta mashinalardan qo'ldan kelgancha vaqtimiz yetgancha qabirdik. Xo'sh, nimadan bo'lmadi? Bugun yana damasdan bo'lmadi. Aka bordi, xo'sh, akaning videosini olaylik, damasladi. Boramiz, qo'limizdan kelgancha, vaqtimiz yetgancha videosini qilib beramiz. UAZ ko'rmadim deganlarga 93 305 0030 ga telefon qilasizlar. Aka, nech pul deymiz buni? 35 million. 35 million. O'tib beraymiz biz obunachilarga hozirroq. 34 ham bersin. 34 hami? Nechinchi yil yili? 83. 83. Akalar 83 yili telefon qilib gaplashib olasizlar. Hozir vaqtimiz ziq. 93 305 0030. Kanalga bitta-bitta like chani bosib turib beringlar. Aka, sizga ham rahmat.